assalomu alaykum mana man futbol podkasti navbatdagi son bugungi sonni to'liqligicha finalga bag'ishlaymiz o'zbekiston kubogi finali andijon navbahor o'rtasidagi o'yin oldidan o'ziga xos kichik bizdan ham eksklyuziv kontent bugun ayni damdagi yurtimizdagi eng katta muxlislar armiyasiga ega bo'lgan ikki jamoani fan klub raislarini chaqirganmiz bugun biz bilan navbahor jamoasi fan klubi raisi muzaffar akam bu yerda esa nodirbek akam ishtirok etadilar bugun asosan final haqida va fan klub faoliyati haqida va o'ziga xos vodiy derbisidagi intrigalar haqida gaplashamiz assalomu alaykum xush kelibsizlar assalomu alaykum tayyor bo'lsanglar boshlaymiz avvalo man bir narsani aytib o'tib ketay bu yerda nafaqat man savol beraman balki nodir aka sizda savol bo'lsa muzaffar akamga berishingiz mumkin muzaffar aka sizda savol bo'lsa nodir akaga berishingiz mumkin bu ochiq suhbat bu podkast va uchalamiz ham birdek ishtirok etishimiz kerak aslida o'shaning uchun hayron bo'lmang language... bu bola ko'p gapiryapti o'zi podkastni formati shu ho'p kimdan birinchi boshlaymiz manda keraklarga ham personal savollar bor va umumiy savollar bor manimcha birinchi personaldan boshlaymiz arqi yo'q boshlaboling xohlasangiz mendan xolasangz muzaffardan boshlaysiz siz farqi yo'q ho'p ketdik bu yil ikkala jamoa ham super <laughs> ligada ko'ngildagidek ishtirok olmadi finalga chiqqandan keyinu umuman yig'ishtirib qo'ygandek tuyulyapti super <laughs> ligani umuman o'ylamayapti ham ichki birinchilikdagi ishtirok xafa qilyaptimi andijon jamoasini vaholanki birinchi davradan so'ng yuqori o'rinda turgan edinglar chempionatda uh, olib qaraganda bizni xafa qilyapti chempionatda bunday uh, olib qaraganda bu uh, andijon jamoamiz bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yili tashkil topgan bo'lsa shundan beri endi birinchi marta finalga chiqyapti bu hech qanaqa kubok ham yutmagan hech im bu tarixiy narsa shuning uchun shu uh, narsa yuvib ketyapti uh, hozirgi uh, klubdagi sharoitlarni olib qaraganda oz bo'lgan taqdirda ham oldingilarga nisbatan qaraganda bizda o'ta ham zo'r sharoit o'ta o'ta ham oldingi sharoitlarga lekin sharoitga qaraganda bu futbolistlar um, o'ynash kerak birinchi davrada ham yaxshi o'ynagan bizni futbolistlarimiz <laughs> hamma ishongan endi ketgan bo'lsa bitta esonov ketdi rossiyaga qolgan bolalar shu yerda ikkinchi davrada nimaga bunaqa bo'ldi nima uchun sabab ko'p shekilli endi futbolistlarni o'zi bilan ham gaplashdik qandaydir bir qo'rquv bo'lganmi nimadan qo'rquv bo'la endi qandaydir haligi bizda muxlislar ham narigi tomonda o'tiradigan haligi litsenziyasi yo'q murabbiylar ham borda umuman ayrim ular murabbiylar bor men uni ko'p ham yozaman iltimos aralashmanglar murabbiyni ishiga murabbiy murabbiyligini qilsin litsenziyasi yo'q murabbiylarga aytasizda ha litsenziyasi yo'q oldida turib oladida oni zamin qil birinchi minutdan boshlashadida birinchi minutda anovni qo'y yoki mana qo'y bechora murabbiy ham o'zini e, nimasini qandaydir qo'rquv borda muxlislarni ham gapiga kirgisi keladi bu bizni muxlislarni hurmat qiladi u ham yani. lekin unaqa bo'lmashi kerakda endi hozir komandamizda qandaydir bitta yutuq kerak bo'lundi shu surxonni yutib oldi baribir unda yani, ham bunday qarasangiz durang bo'lgan va faqat penaltilar bo'yicha yutib olgan penalti ham tragediya bo'lib ketdin ha tragediya bo'lib ketdi demoqchiman e, nefchi bilan ham durang bo'ldi baribir komandaga qanday ib bunday olib qaraganda e, yutuq kerak bitta ochilish ochilib ketishi kerak endi xudo xohlasa bir niyat qilib qo'ydik shu finalni yutib bizni xursand qiladi deyapmiz xudo <laughs> <Kudu şu>, xohlasa <laughs> nah, xuddi shu holat navbahor jamoasida ham kuzatilyapti finalga chiqqandan keyin jamoa o'yinlarida lokomotivni zo'rg'a yutib oldi keyin nursiz duranglar o'zi uh, umuman uh, navbahor muxlislari superligadagi navbahorni ishtirokidan qanchalik rozi superligadagi mm -hmm. ishtirokidan mutlaqo norozimiz uh, muxlis klub yetakchisi sifatida man uh, buni ochiq olayman uh, komandamiz hec oxirgi ikkita tur qolguncha uh, chempionlik uchun kurashish kerak edi bu tarkib bo'yicha uh, sezondan oldin o'sha uh, osiyo kubogida biz hammamiz qatordaligimiz o'zi chempion deb o'zimizni o'zimiz anaqa qilib bo'lgundik afsuski ollohni e, aytgani bo'lar ekan o'ylashimcha e, sezonni birinchi davrida juda kerak emas o'yinlarda achka yo'qotdik e, manimcha o'ylayman murabbiy tanlashda işte. e, ozgina xato qilgandi o'sha ikki yil uch yil oldin ham uch yil oldingi sanvel babayan tanlovi xato bo'lgan deb hisoblaysiz shunaqa deb o'ylayman boshida kelishlaridan oldin ham shu gapni aytganmi hozir ham aytaman agar ko'rganmiz jahon chempionatida o'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionati saralash o'yinlarini e, agar shu proyektni boshqa murabbiy agar olganida uch yil ichida chempion qila olardi deb o'ylaysizmi o'ylaymanki bundan ko'ra yaxshiroq rezultat qilardi ecu kubokka en di mana bu yil chiqdik agar man ishonchim komil sailika qolganlarda finalga ham biz qiyinlanardik chiqqan to'g'risi navbahor jamoasidagi ichki muhit doim keng muhokama qilingan bu fan klub bo'ladimi bu futbolchilar va murabbiylar o'rtasidami masalan e'tibor bersangiz eng katta janjalli voqealar aynan shu klubda bo'ladi masalan murabbiy va futbolchini bir biri bilan telefonda gaplashgani chiqib ketgani fan klub raislarini avvalgisi va hozirgisini o'rtasidagi munosabat o'zi nima uchun bunchalik intriga ko'p navbahorda buni siri nimada o'ziglar ham manimcha tan kerak eng hayp tomondan eng intriga tomondan va eng ommada doim tilda turish borasida navbahorga yetolmaydi hech qaysi jamoa narsani bittay bitta yechimi bor bizga sovrin kerak mana shu sovrin bo'lsagina shu muxlislar nechi yil bo'ldi sovrin olganimizga har yili bu yil nimadir olamiz har yili nimadir olamiz oxir oqibat sovrinlarsiz qolib ketyapmiz muxlislarni ruschasiga aytganda раздражать qilyaptida jahlim hmm. chiqadi ko'p muxlislar alamzadada yuryapti o'ylaymanki mana shu fan klub temasida yani. ham hamma birlashishi boshqasi ham yani. bizga bir sovrin so so kerak u ho kubok bo'ladimi xo chempionlik bo'ladimi o'shanda sal muxlislar soviydi manimcha futboldanmi yo'q bu anai hmm. siz aytgan o'sha hmm. qiziqqonlikdan ozgina tushadi chunki juda ko'p alamzada muxlislarimiz bor hozir chunki har yil mavsum oldin bu yil chempion bo'lamiz kubok olamiz lekin bo'lmayapti ikkala jamoa ham bir vaqtda yarim finalga yo'l oldi o'zbekiston kubogida namangan tomon toshkentga paxtakor bilan o'yinga keldi juda og'ir o'yin juda judayam og'ir o'yin bir kishkam bo'lib qolib penaltilar seriyasida avval xato tepib juda qiyin yutib chiqdi andijon o'zini uyida surxondan nd man buni aytishdan qo'rqmayman yomon o'ynab yutdi surxondi surxon yaxshiroq ko'rinadi o'sha uchrashuvda endi savol maala yarim final oldidan namangan navbahor muxlislari kimga muxlislik qildi narigi juftlikni yarim finalda surxongami yo andijon man endi o'ylayman andijondan qabul qilingan uchunu hisobidagi mag'lubiyat ham ko'ngil bir chekkasida qolgan bo'lishi aniq endi baribir bilasizmi to'g'risini aytganda vodiy andijonni ham uyi namanganni ham uyi hozir farg'onada ikki jamoa mezbon bo'ladi bizga surxon chiqqanda rostmana biz mezbon bo'lardik shuning uchun shu taraflarni o'ylab albatta surxon chiqishini xohlagandim sizda to'g'risini aytaman masalan paxtakorni muxlislarini ham o'ta hurmat qilaman u yerda chunki ular ham andijonni muxlislarini juda qattiq hurmat qiladi men paxtakor o'zi mena juda ko'p muxlis ham xohlagan lekin men paxtakor chiqishini lekin men ham bunday olib qaraganda hurmat qilgan holda lekin navbahorni chiqishini nima desangiz men bu dunyoda o'zbekiston chempionatini bir navbahor bilan andijonni muxlislarini o'zinglar bilasizlar navbahorda endi muxlislar muxlisikk kirish bo'yicha mana bir ikki yilda buyog'i uncha nima bo'lmayapti shu chempionlikka kurashgani uchun nima qilgandi pasayib ketdi mana bu yil ko'rsangiz bizda ko'payib ketdi shuni <türdfis> nima olib <smartensiz> qaraganda bitta anaqa bo'lsa mana haligi masalan navbahorni muxlislari ko'pincha andijonni muxlislarini tan olmaydida fan klubi qanaqa nima bo'lgan taqdirda ham shunda mana hozir lo'ppalop bular bu tomonda biza shuni men xohlagan edim navbahor chiqishini ya'ni mardi maydon deysizmi ha mana endi shu yerda kim muxlislig zo'rini shu kuni ko'ramiz bu futbol o'zini yo'liga bo'ladi maydondagilar mayli komandamiz men yutkizsam 90 daqiqa balet qildiraman xudo xohlasa tasavvur qiling birinchi taymdan keyin 3-0 uch nol hiisob keyin njo utyotgan bo'lamin man natomondan gapiryapman tasavvur qiling yo'q endi tasavvur qilaman biz bir bir kuni neftchida o'zimizni maydonda to'rtu nol yutkizyapmiz, birinchi taym hammasini shunaqa gapirdim chiqib deyapti. futbol ko'rmayapmizda baqiryapmiz futbol ko'rish yo'q teskarigacha bo'lib olganmiz qo'shiqlar aytyapmiz futbol ko'rmaymiz давай qo'shiq aytami shu narsani bizda borda andijonda bor inshaalloh unaqa bo'lmaydi degan yani, umiddamiz xudo xohlasa andijon yutyosa ham masalan uchu nolga na ham chiqmay turadi deymiz navbahor yutayotsa ham andijonni muxlislari ham masalan chiqib ketib qolishi boru e bora bunaqa o'yinda deb turib shu narsani qilmasdan oxirga oxirigada turib o'zini sevgan komandasini qo'llab quvvatlashini men o'zim xohlayman shuni endi nodir aka uzr savolim bor endi bu provokatsiya emas albatta bu ochiq savol man mana shu savolni man juda ko'p beramanda misol uchun man navbahor muxlislariga qarasam jamoa yutqazayotgan bo'lsa Uh -huh. kerak bo'lsa telefonni olib toorishga tayyorda stadionga u sig'maydi qo'pol qilib aytganda yuragiga ilig'lik sig'maydi haqiqiy muxlis bo'lsa agar lekin man andijonda ko'rdim balki bu tushuntirilgandir balki boshqa narsadir lekin biz bilan ikki nolga yutqazyapti namanganda kubok o'ynida uh -huh. lekin balet qilishni davom etyapti i krihаlkalar ham toona кричалka ya'ni xursandchilikda aytiladigan man turib aytyapman bu nodir aka yo'q juda qattiq tarbiya bergan fan klubiga yoki bu futbol qiziqmaydi bular yoki sizga bu juda sun'iy yoki notabiiy man shunga shunga so'ramoqchi bo'laman doim qayoqdan bunaqa mahorat qayoqdan nodir aka man aytganim muxlis bo'lsa misol shaxsan o'zim ham fan klub yetakchisi bo'lsam ham kecha uchu nol yutqazdik soyoa ko'rdinglar ikkiu noldan keyin man hatto anaqa qilgim kelmay qoldi nimaga kerak emas soxtalik ohе через не могу turishingiz yuragingizga sig'mayapti uchinchi gol bo'ldi qanaqasiga man lekin bir tomondan qoyil qoldim bunga to'g'risi bizda ikkiyu nolga yutqazyapti andijon lekintem tushmayapti endi man o'shani o'rniga tasavvur qildim что navbahor muxlislari bo'lsa skameykani olib otgan mana shunaqa ddi kerak bo'lsa sudya noto'g'ri ish qilsa sudyani so'kkan ну bizda temperamentniй muxlislar bilasiz orasi lekin uncha uzoq ham emasda shunga man hayron bo'lganim nimaga yo bu soxtalikmi yoki bu haqiqiy sizni anaqangizni olib o'sha chiziqda yurishimi provokatsiya savol emas yo'q juda ham yaxshi savol berdilar man masalan bu savolni o'tgan safar suhbatdoshimiz chaqirganimizda sobit qadam aka kelguvdilar sobitxon aka shu savolni berganimda biroz tan olidi hah rostdan ham bizni hech kim muxlislik qilmay qo'yadi agar gol o'tkazib yuborsa shunaqa shunaqa lekin andijon masalasida bektemir abdumannonov va farhod sohibjonov mehmon bo'lishdi bizda ananamal futbol podkastida shunda bektemir bir zo'r narsani aytdi andijon jamoasi muxlislariga farqi yo'q nima bo'layotgani maydonda ular oxirigacha qo'llab quvvalab qo'llab quvvatlab turadi biz buni his qilib turamiz maydonda hatt biz yirik hisobda yutqazayotgan bo'lsak ham maydonni ikkinchi qismiga o'tsak darrov sezamiz muxlisi o'rnidan turganini deb aytib o'tdi haqiqatdan ham buni siri nimada endi mana masalan hozir muzaffar to'g'ri savol beryapti bu narsani biz ham xuddi shu narsa andijonlik muxlislarda ham bor oddiy narsa kechagi o'yinda nefsi bilan o'yinda ayrim muxlislar so'kinib chiqib ketyaptida nol noldan keyin ha nol noldan keyin so'kinib chiqib ketyapti futbolistlarga e'tibor berishmi deyapman mana o'yinna o'ylash keyingisini u muxlis so'kinyapti shuni g'ubor qilib chiqib ketyapti ertaga baribir seni yaxshi ko'radi deyapman qaytib keladi toirovga aytyapman shu so'zni toirov unga qarab nima qilay deyaptida men maydon dedim shunda tushib turib yo'q unaqa qilma dedim to'g'ri biz yutishni xohlaganmiz lekin e, bu narsa to'g'ri aytyapti komandamiz biru nolga ikkiu nolga yutazganda men bir где bir ikki minut o'chaman men ham nerv asabim bitta o'ylay nima qilamanda de. qo'y e, deyman e, давай bolalar deyman e, nima bo'ldi mana shularda biz siqilamizmi давай qo'llaylik deyman o'zimiz uchun o'zimiz komandani yaxshi ko'ramiz andijonlikmiz bular yutqazsa ham biz yutkazmashimiz kerak deymanda de. desam bolalar дава boshlashadi shu bilan ketdi yana demak siz ular yaxshi ko'radi bular yig'laydiganlar bor bizda yig'laydi yutsa ham yig'laydi xursandchiligidan yig'laydi yutgizsa andijonmiz yutkizib qo'ysa xafa bo'lib yig'laydiganlar bor shunaqa meni telefonim to'lib ketadi hammasi smayl yoki yig'layotgan anaqalar jo'natishadi shaning uchun ham sizga telefon qilaolmas ekamanda man sizni bir odam orqali gaplashib shuyoqqa chaqirdim biror marta telefon qili na telegramingiz bor ha bulan telefonlar doim bolanan bir olaman juda ko'pchilik anaqa sms yozadi u qiladi bu qiladi bitta bittasiga javob berolmay qolsangiz ololmay qolsangiz o'tib ketib qolsa xafa bo'ladi shuning uchun hammani bitta xafa qilib qo'yib qolibsizda telefon sha bir yo'li yaxshi yaxshi mavzu ochdingiz muzaffar aka yana bir shu o'rinda savol paydo bo'ladida mana navbahor jamoasi muxlislarini biz oxirgi o'n yil deylik man o'zim o'zbek futbolini kuzatgan oxirgi o'n yil ikki ming o'n to'rtdan buyog'iga olamiz yigirma to'rtgacha deyarli o'n yil davomida navbahor bilan futbol muxlislari so'zida gegimonlik bo'ldi ya'ni navbahor hech kimga bermadi muxlislar masalasida eng ko'p tushadigani eng qattiq muxlislik qiladigani eng ta'sir doirasi kuchli bo'lgan muxlislik juda ko'p faktorlar bo. bor masalan nobahol jamoasini haqiqatdan ham nomer bir ekanligini muxlislarini lekin so'nggi to'rt yilda pozitsiyalarini boy berdinglarmi yoki bu shunaqa ko'rinayotgan holatmi so'nggi to'rt yil emas ikki ming yigirma birda ham biz olganmiz so'nggi uch yil uch yil deylik endi hozir man buni ochiqchasia gapiradigan bo'lsam vнuтrни ichki uh, anaqamizda uh, muxlislar o'rtasida ziddiyat kelib chiqishi mumkin ma lekin man gapiraman xo'sh uh sharoit -huh. bor ekan gapiraman albatta man abuhor muxlislariga umuman hammaga e, fan klubga ishonishlarini xohlayman bizda shunday holat bo'ldiki orada ikki ming e, ikki ming o'n to'qqizinchi yildan ikki ming o'n sakkizinchi yildan biz borib namanganda fan klub tashkil qilganmiz rasman oldin fan klub bo'lmaganmizda muxlislar bilan ishlash bo'limi bo'lgan ya'ni e, sardorlar terib chiqilgan yigirmata sektorga bitta joyda to'p bo'lib fanklub bo'lmagan ikki ming o'n to'qqiz ikki ming yigirmanchi yil biz tashkil qilganmiz eng kech tashkil qilingan fan klublardan bittasi navbahorlik chunki oldimizda fan klub o'lga endi sizlarga fan klubga hojat bo'lmagan hojat bo'lmagan ikki ming yigirmanchi yilda biz rosa o'sha o'sha perfomanc qilganimizda o'sha prezidentimiz ham nimaqa edi o'sha ikki ming yigirmanchi yil bo'lgan manb muxlislar и o'sha ikki ming yigirma birinchi yildan boshlab nodir akani bitta narsasiga qoyil qolaman bularda fan klub talash bo'lmaydi bu bir kishimi o'shanga itoat qilib ishlamadi o'shanin uchun o'sish bo'ladi biza ikki ming yigirma birinchi yildan fan klub talash boshlandi ikki ming yigirma birinchi yildan talash boshlandi biz chiqdik eplasing ol klubni yurg'iz biz bu yoqqa yalinib yoki kimnidir orqasidan kelib ishlamaganmiz komandaga muhabbat bo'yicha kelganmiz i e olanda bizda eng katta pasayish ikki ming yigirma ikki ikki ming yigirma uchda bo'ldi nodir akam biladilar bularda ko'tarilish bo'ldi ipga chiqib qarab ketdi ikki ming yigirma ikki yigirma uch o'sha pro ligada mm ham даje bizda pastga qarab tushish bo'ldi o'shani hisobiga oxirgi ikki yilda yana bitta narsani man ta'kidlab o'tmoqchiman navbahor muxlislariga jamoa o'n ikkinchi o'rinda yuradimi o'n uchinchi o'rinda yuradimi pragmatik futbol yoqmaydi babayani su'li shunaqaki pragmatik futbol yopiq futbol bitta gol ur защита yo'q odamni zeriktirdi to'g'risi bo'lmasa o'n oltinchi o'rinda yurgan paytda ham hozirgidan ko'proq stadionimiza odam kirgan kecha sug'diyoni bilan o'yinda besh ming odam tushdi yani, olti ming yetti mingmi bilmayman bu biz uchun sharmandali to'g'risi eng kami o'n ming o'n ikki ming odam tushgan vaqtida и o'sha fan klub talash bo'lgani oqibatida bizda eng katta minusimiz har yili fan klub almashdi ikki ming yigirma birdan boshlab har yili fan klub almashdi ikki ming yigirma bir biz berdik tohir akaga tohir aka ishladi ikki ming yigirma ikki anvar bilan rosul ishladi ikki ming yigirma ikki degani ikki ming yigirma uchda anvar bilan rusul ishladi ikki ming yigirmada tohir aka ishladi ikki ming yigirma to'rtda yana biz o'zimiz ishlayapmiz o'ylaymanki agar bizda o'sha ikki şey ming yigirma ikkinchi yilda bizda ham xatolik bo'lgan tan oldimiz zarda qilish degan narsa bor jahl qilish jahl qilish shu narsa bo'lmaganda o'ylaymanki bu darajada pasayib ketmasdikbiz ya'ni siz hech yo'q andijonga ros raqobat qila oladik mana shundoq bo'ldi mana mana shu mavzu internetda juda keng muhokama bo'ldi ayniqsa sizni o'zbekiston kubogida finalga yo'lg yo'lga olganingizdan keyin stadionda bizda hozir shu yerga videosini qo'yib ketaman odamlar tushunishi uchun man nodir akamga вызов tashlab qo'yaman andijondan assalomu alaykum qadrli o'zbek futbol muxlislari bugun jamoamiz tarixiy natijaga erishdi anchadan beri finalga chiqmagandik finalga yo'l oldik nodir aka tayyor turing u Namanga armiyasi ketyapti bu vodiy de derbisi bo'ladi va o'zbek klassikolaridan biri bo'ladi inshaalloh g'alaba biz tomonda bo'ladi biz finaldamiz <laughs> komandamizga ishonamiz albatta sport uz bila tailandda bo'lganimizdan beri taniyman eng zo'r saytlardanbo sport uz eng zo'ri. zo'risport navbahor navbahor chmpion navbahor chmion navbahor chempion andijon kutmazi super klassiko o'ziga xos qo'shnio tashlagan вызов bor tagidagi kommentariyalarni o'qigan bo'lsangiz kerak yo'q o'qimadim lekin yaxshi ham o'qimabsiz vodiyni ikkiga bo'lib yuborgan video bo'ldi bu bu yerda bir mingga yaqin kommentariya bor kimdir deydi man shuni tushunaman navbahor muxlislari ham o'zini nomer bir deb hisoblaydi de o'zbekistonda pues buni siz ham sezasizmi ya'ni ular navbahor muxlislaridan boshqa hamma tan olga bitta narsani yahyoxo'ja tan olaylik biz eng zo'r paytimizda andijon ham hech qachon tan olmagan to'g'rimi muxlislik kirish bo'yicha navbahorni men <cuestión> sakson to'qqizinchi yildan beri kerak bo'lsa borganmanda men navbahorda to'g'risini aytaman juda yaxshi ko'rganman stadionga kirish bo'yicha nomer odin o'zbekistonda nabahor bir ikki yildi buyog'i уже uh, yutkazdim komanda o'sha pastga ketyapti pastga ketyapti уже bunday olib qaraganda bizda ham bunday olib qaraganda komandamiz bizni ham komandamiz kuchli bo'lsa har o'yinda bizda ham kiradi bizniki chempion ham bo'lmagan bularda tarixiy bor tarix bor bularda <tuh> nabahor degan jamoasi bor lekin bunday olib qaraganda men muxlislikka kirish bo'yicha tan olaman lekin balet qilish bo'yicha bunday olib qaraganda sinxron bir xil olmaymanda ha endi sizlarda ham bunga uch yil bo'ldi endi oldin bunaqa nimaga sizlarda mendanmi yo'q yo'q to'g'ri aytyaptilar masalan man poli beraman men bolm yo'q ikki ming yigirmanchi yil ikki ming o'n muzaffar mana nechi yil bo'lyaptida bunga men nechi yil bo'lyapti bu narsani olib kelishimga to'xtang mana shu yerda bitta narsa aytib o'tib ketdik hozir bir biringlarni tushunmadinglar kreativlik masalasida ha siz avvaldan shunaqa bo'lgansiz lekin navbahorni butun stadion bilan raqibga bosim o'tkazishi masalasida bu navbahor bu boshqa vesda bo'lgan ikki ming yigirmanchi yilgacha buni tan olish kerak tan olaman men yo'q buni isboti biz uch yil orqa orqa ketma ket eng yaxshish bir narsa ketdingiz haqiqatdan kirish bo'yicha kirish ema eng yaxshi muxlis nominatsiyasini olganmiz ana nodir aka man bundan besh yil avvalmidi sportsuzga endi kelgan paytim u payt hali pro ligada o'ynarddinglar o'sha anavi oxirgi daqina kutib ko'lveradigan mavsuminglar bor edi ketma ket o'sha mavsum yigirma birda undan ham avvalroqdir balki o'sha chiqolmagan yilingizmidi ha sizni man oltmish yuzta muxlis bilan stadionda muxlislik qilganingizni ko'rganman o'sha yerda ham banner bor edi o'sha yerda ham anvi shashkalar bor edi kreativlik bor edi bor edi lekin uh, son jihatdan baribir bu navbahori fonida qolib ketardi bu fakt albatta endi savol Al shundan iborat nima evaziga armiyani sonini oshirdingiz nimani evaziga mana qarang andijon sovrin yutmadi oldiga katta maqsad qo'ymaydi xalqaro maydoni yo'q ichki chempionatda bitta yutsa uch marta yutqazadi yutqazadimla oxiro'ninchi o'rinda orin ah masalan bitta bitta o'tkazadi keyin yana yo'q bo'lib qoladi nimani evaziga lekin stabil odam ko'payib bordi uch yilda mana gap nimada natija mana muzaffar akam to'g'ri aytdilar navbahorni ambitsiyasi katta o'sha u jamoani kim boshqaradi kim o'ynaydi muhim emas bu muxlislar o'zi kamiga ko'nmaydi unaqa bular katta narsa so'raydi lekin andijonni ambitsiyasi o'smadida muxlislar soni o'sib ketib qoldi bu qanaqadir man uchun bir notabiiy o'sishda bu buni qanaqa izohlaysiz savolim shundan iborat men bitta izohlash hozirgi men keyin tushuntirib o'taman uni mana paxtakor lюboy komandaga borsa lюboй hmm. jamoaga hmm. borsa Andi, u paxtakor keldi deb odamlar ko'p kiladi to'g'rimi bu paxtakor legenda deydi va deydi hozir ana shu paxtakorni mалешийlarni olib qaraganda andijon bo'lib qolgan oddiy misol bittabu yerga borsangiz andijonni muxlislarini ko'rgani kelishyaptida qanaqa bular deyaptida bunday olib qaraganda biz ishladikda mehnat qildik tinmadik topdik uqildik unaqalar bir xil kiyinishlar bir xil hamma yoqda давай давай и biza hamma yoqdan уже ko'rdingiz oldinlari internet bo'lmaganda bo'lgan shu paytda agar bo'lganda biz oldinroq chiqardik internet yo'qligi uchun anaqada yuraverganmiz ko'rishi ko'rinmagando hozir internetlar rosa rivojlanib ketdi u bo'lib ketdi hamma yoqda andijonni ka hamma yoqda andijon yondiryapti andijon bu odamlar oddiy misol olib qaraganda ayollar ham kirishni boshladida futbolga nahotki o'zimni man ayolimdan o'rtog'i so'rayapti o'rtoq ma balishilar kim deyapti desa andijon deyapti desak bu andijon emas deyapti vay andijon bu mana mana bugun bo'ldi shu o' yo'q andijon emas chet el biz ham kirsak bo'ladimi deyapti уje qarang уje bu muxlislik darajasini ham oshirsaniz muxlislar kiraverar ekan bugun nima qilar ekan andijonni muxlislari deb keyapti kommentlarda o'qisangiz ham ha bu emas biz muxlislar deb kiryapmiz deyapti shuning uchun biz futbolistlardan ko'ra biz ko'proq ishlayapmiz o biz ishlayapmiz biz mehnat qilyapmiz biz har xil narsalar topyapmiz muxlislar ko'rib haligi bu yoda bu tarafda muxlislar ko'rib yana kiryapti hozir qarab turyapsiz yosh yosh muxlislarimiz ko'paydi bizda yangi avlod yangi avlod ikki yil uch yildan keyin ko'rasiz shularni katta bo'ladi u kelajagimiz bizi shunaqa muxlislar kelyapti ana shunaqa kichkina haligi kids ultra burkut deb futbolkalar beryapmiz kids o'sha ko'rasizshu bolalar keyingi nimalarda andijonni muxlislari to'xtab qolmaydi inshaalloh nodirdan keyin ham boshqa nodirlar xudo xohlasa ishlaydi endi mani savolim bor marhamat aka istaymizmi yo'qmi ko'p narsa moliyaviy tomonga anaqa qiladi andijon shuncha payt biz kuzatyapmiz bitta o'yinda adashmasam yigirma milliondan oshiq pul xarajat qilasizlar to'g'rimi shu xarajatni klub tomonidan moliyalashtirilyaptimi yoki chunki bu o'zimizga ham tegishli savolda klub tomonidan moliyalashtirilyaptimi yoki hokimiyat tomonidanmi yoki mana bitta gapda muzaffar uka men zo'r narsani aytib beraman hozir klubdan deyman klubni borib eveasiz

chunki bilmayman qandaydir bir anaqasi bormi men tushunmaymanda mayli u o'zi biladi lekin men от души lekin u o'ziga o'zi lekin yonimdagi balashinlardan so'raydi muhammadali deganimiz bor taniydi muhammadali telefon qilib katta bastdan so'rayapti haligi narsani qanaqa qildinglar bitta o'yinga tutun nechta ketadi hamma yoqda so'ragan undan ko'ryapsizmi anionda tan olishmaydi ну no so'rab olishadi nimala qilyapsizlar qanaqa qilyapsizlar bu tan olmasan zato andijonga qarab turib ana shu klub любой klubni rahbari andijondan o'rganib ket deydimi demaydimi deydi ana andijonni болеshiyga o'xshab hech bo'lmasa aytadi andijonnikiga o'xshab qil deydi demaydimi deydi bular rahmat deyish kerakki уже болешиlarni hurmatini oshirib qo'ydik oldin balehiklarni bular klub rahbarlari mensinardi umuman mensimadi bitta балянийda bular dedi kerak bo'lsa qaratib uorishardi ha bular manaqa bular to'polonchi deb turib hozir balashiklarni ichki ishlar ham milliy gvardiya ham hammasi hurmat qilyapti hurmat qilmayaptimi hurmat qiladi nodir aka mani savolim davom etadi man bir narsa eshitdim aka manga ham aтаойha savolni beravering aka bular tayyorlab turibdilar tayyorlab turibsilar mayli man tayyorman man eshitishim bo'yicha sug'diyona bilan o'yindami andijon fan klubiga moliyaviy tomondan klub pul ajratmagan ekan borish bormabsizlar qaysi sayoa sudiyyona bilan jizzaxda bo'lgan o'yinga boangami yo'q noto'g'ri bizni hamisha klubni rahbari borasizlarmi aka deydi lekin man shu savolni bermoqchi edim manda bor <laughs> edi elbek samatov gaplashib gaplashisizar shekilli elbek samatov klubni rahbari и undan kattasi bor rustam aka mamajonov degani bor va yana ham kattasi homiy E, roziqulov bunday qolib qaraganda muxlislarni и bizna viloyat hokimi ham yonidagilar ham so'raydi borishadimi muxlislar so'rab qo'y i keyin men боляиa kim boradi men o'sha paytda ukol olayotgandim safardagi ko'p chiqdim u qildim bu qildim charchadiniz charchadim ukolol davosam hozir telefonlarni o'chirib bo'ldi yana ketaveraman deb turib jizzaxqa bormadikda to'g'risini aytaman balishiari ko'pchiligi e, bormadi degan noto'g'ri abdulhamid e, sardor bitta e, moshinada bayroqlardi olib ko'rgan bo'lsanglar utrus burgut deb ooishdi de. lekin cholig'uchilar to'g'ri bormadi u yerda borsanglar asror agar rasmini tashlagan bo'lsa yuzta asha yerdagilar bilan odam o'tirgan andijon deb baqirgan lekin bizni klub rahbari hamisha bizni gapga bizni nimaga labbay deb javob beradi har bitta o'yinga mana man o ein zohdon javob bermabdilar yo'q nimaga borasizlarmi deganda men o'zim a siz yo'qligingiz uchun ya'ni kam odam borgan ha kam odam borgan sardorlar abdulhamidlar borgan ular borgan bu buyoqdagi ko'pchilik haligi nima desa bo'ladi men ko'proq urg'uni nechiga ham bermadim lekin qildik narsalar bu narsa to'xtatmadik ko'proq urg'uni finalga saqladim men hozir finalda ko'ramiz endi qarang qanaqa savolim davom etadi mana oxirigacha ya mani <laughs> uh, <o> uh, <laughs> uh, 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 kanatkaga tiqay keyin qayta kontraktanimani <laughs> tiqqasiz ka savolim davom etadi aka uh, okay, ho'p uh, sizlar fransiyaga bordinglar andijon fan klubi uh, biz ham bordik endi uh, u yoqda uh, shunaqa holatlar bo'ldiki uh, andijon fan klubiga qoyil qolish kerak biz ham qo'shildik ho'p uh, uh, fransiyaga borgan andijon fan klubi nima uchun o'zbekiston milliy terma jamoasi kxdr bilan qarshi o'yinga kelmadi nima uchun qirg'izistonga bormadi sizlarga yaqinroq qirg'iziston Kyrgistan... bizga yaqin emas qirg'iziston bizga jaloobod yaqin o'sh yaqin madaniya malissoy yaqino ya, uzoq ham deylik nima De uchun üçün... bishkek bizga m taafga to'g'ri keladi keyin bunday olib qaraganda bizga e, hech kim indamadiham indamasa mana o'zinglar borib turib uf, uf, ufadan andijonga andijondi umuman chaqirmaymiz ham degansizlar andijon kerak bo'lsa avtobusda yo, ketayotib yo'q uni yo, videolariga ham bor kerak bo'lsa hmm. men fakt bilan tashlab beraman videolarga videolarigada bor men indamaganman haligi nima deydi men ko'p narsani sabrlik bilan kutamanda videolar andijonni kриалкаlarini qo'shmaymiz degan to'g'rimi nimani o'zinglar bitta qog'oz qilib olgansizlar yettita sakkizta кричака ayting yo'q andijonni кричатка qilmaymiz dey yo'q yo'q aytig yolg'on faqat o'zimizniki degan chunki kxdr bilan o'yinda andijondan ikkita muxlis keldi man savol provokatsion savol emas nima uchun kxdr bilan сборный bilan bo'ladigan o'yinga fransiyaga juda katta xarajat qilib yuborilgan andijon fan klubi kelmadi nimaga savol yo biz alohida o'tiramiz dedik biz alohida o'tiramiz alohida ham kelmadi biz alohida o'tiramiz dedik lekin bizga bunday olib qaraganda bilet qilib bermadi yo'q menga aytdim davom ettiraman mna to'rt yuzta bilet qilib beringlrdedi to'rt yuzta emas misol uchun menga to'rt yuzta qilib beringlr qirqta bilet berilgan e, yigirmata bilet berilgan ellikta bola keldi farg'ona neftchi jamoasi fan klubidan e, yigirmata bilet berilgan qirqta e, bola keldi andijon fan klubiga qirqta bilet berilgan ikkita bola keldi savol nimaga yo'q ikkita desangiz juda adashib qolasiz ikkita oybeklar ashha qilgan oybek o'sha ikkita ozodlar bor edi boshqa bolalar ham haligi pari hikmatillolar ham bor edi tushuntirib o'tib ketdik hozir bu ikkalaligini suhbati finldan tashqariga chiqib ketib qoldi man endi qisqa lo'nda tushuntirib ketaman terma jamoada terma jamoa o'ynagan paytda barcha klublarni b bu tomonga bizni kuzatayotganlarga tushuntirib o'tib ketayg man ham hozir shu haqida so'ramoqchi edim yaxshi mavzu ko'tardi muzaffar aka terma jamoa o'ynagan paytda bizda bir aniq bir yetakchi yo'q hamma fan lub rahbarlari kelishadi qo'ldan kelgancha endi birga besh besh olib muzaffarga beramiz deyapti yo'q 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 yo' to'xtanglarto'xtangla adurahmon akani o'ziga nasib qilsin o'zi qolsint tushuntirib o'ti hozir bu yerda bo'layotgan narsa bu yerda baribir o'sha muxlislar fan klublar o'rtasidagi munosabat ham juda a'lo darajada emas yo'q kimdir toshkent tomon birovni sig'dirmaydi deydi yoki narigi tomon yana bir qaysidir safar bir viloyat jamoasini fan klubini rahbari bizga qo'ng'iroq qildi sizga yahyoxo'ja uchun xafa bo'lib yahyoxo'ja sizga juda katta intrigani ochib beraman hozir mana shu ko'rsatuvingizga butun o'zbekiston manimcha ko'rsa kerak bu narsani hop haqiqatdan o'zbekiston fan klubi ikkiga bo'linish bor nimaga ikkiga emas juda ko'p yo'q ikkiga misol uchun man ochiq bu tomonda kim bor bu tomonda kim bor bu tomonda faqat andijon bor abdurahmon aka taraf bor bu tomonda bu tomonda hamma o'zbekiston fan klubi chunki <laughs> istaymizmi yo'qmi butun <laughs> e, futbolimiz ichidagilarga man yani ochiqcha gapiraman ochiq ochiq gapiraylik paxtakor ham paxtakor ham qo'shi'shada o'sha bitta abdurahmon akan emasda i̇şte yo yo andijon deb bizga paxtakor paxtakorda определенный bir kishi bilasiz qolganlar emas endi gapimni oxirigacha davom ettirolaay bu istaymizmi yo'qmi norozihilik kayfiyat keltirib chiqardi o'zbekiston fan klubidan faqat andijon borishiga <calises> chunki ikki yuzta to'rt yuzta qilib misol uchun mehnat qilgan bolalar bor edi o'zbekiston fan klubida kerak bo'lsa olimpiyski ham o'ynaganda ham borgan bolalar bor edi man ishonchim komil o'sha bolalarni andijon fan klubiga qo'shiladigan bo'lganda muhitni buzib qo'ymasdi chunki u bolalar eskidan fan klubda bo'lgan eskidan bir kriчаlkani yodla kriçal, yodladi misol oddiy emas sizniралkizni yodladim to'g'rimi kerak bo'lsa birga aytdik fransiyada kerak bo'lsa bo'linib ketganda dirijyorlik ham qildik man aytmoqchi bo'lgan gapim shu fransiyaga ketilarkan o'zbekiston fan klubi to'g'rimi o'zbekiston fan klubi bo'lgandan keyin hamma o'zbekiston fan klublaridan muxlis olish kerak proporsiya teng qilib proporsiya mayli proporsiya teng bo'lmasin ho'p ikki yuzta ikki yuzta andijon olinsin ellita bo'lib berilsin o'sha ellita andijonni muhitini buzib qo'ymaydi man bunga ishonch bilan ayta olaman hech ikkita ikkitadan chunki man aytmoqchi bo'lgan gapim andijon fan klubi birorta o'zbekiston сборный o'yinida oxirgi payt hozir andijonda ishlaydigan darajada ishlamagan ochiq buni o'zlari ham tan oladilar boshqa muxlislar ham ko'rgan man aytmoqchi bo'lgan gapim proporsiyani teng olish shart emas faqat ikki yuzta odamga elita odam qo'shib berilishi kerak edi bu yerda vatanni sha'nini andijon jamoasi borib himoya qilmayapti o'zbekiston olimpiya terma jamoasi himoya qilyapti ya'ni bu savol hozir shunda ufagami milliy olimpiya qo'mitasiga общiй hammaga hamma tepaga qarab chiqib ketyapti bundan keyin bo'lmasa andijonni o'zini olib borib o'ynatchisi qarang to'xtang mana bu yerda masalan ikkichi tomoni ham borda andijon borganiga yarasha m n hech kim yoninaomoqhi emasan umuman shaxsiy fikrim mana ham aytib o'tib ketayg lekin yondirib berishdi yondi man aytyapmanukani keyin men gapira negiz ikki yuzta qolsin ikki yuzta qolsin lekin bu buyog'idan ham qo'shilishga haqqi bor edi buzib qo'ymaydi u bunda ham jon bor chunki sizni gapingizna bu o'zbekiston o'zbekstonmen uni hammayga uh, bo'lib bersin demayapman ikki yuzta negiz qolsin lekin bu yoqdan ham fan klubda ishlagan bolalar bor paxtakor bor bunyodkor bor to'g'rimi samarqanddinamo o samarqand dinamo bor nima uchun ularga ikkita ikkita bo'lib berilmadi u bolalar mehnat qilgan u bolalar olimpiyskiy olimpiadaga chiqqin davr mehnat qilgan stadion uchun undan tashqari o'zbekiston milliy terma jamoasida ham xohlasa boksga borgan xohlasa dzyudoga borgan hamma musobaqalarga toshkentdan turib borgan bolalar bor man viloyatni mayli viloyatdan uzoqdan kelmagan lekin toshkentdan turib borgan bolalar ham qolib ketdi adolatdanma siz fikringizni bildirmoqchigiz yoki savol bo'lsa marhamat bu yerda hozir yaxshi mavzu ochdilar bu baxsli mavzu bu sizni ham inkor etib bo'lmaydi haqiqatiniz siznikini ham siz borib natija ko'rsata oldingiz muxlislikni урвеньн ko'satdiniz albatta zo'r man aytmoqchiman siz ham o'sha соа bor edingiz ha ellikta odam yana qo'shish kerak edi bo'ldi tamom so'zni nodirbek beramiz di u yerga borish ham o'zi olish hamdei nima deydi akredit viza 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 olish ham oson emas ekanda o'zi bunday olib qaraganda birinchi keldi toshkentdan kelib turib andijonni балишийlarni ko'raylik dedi endi buni kattalar ham kattalar ko'rgan ekan shundi men boshqa viloyatlardan ham alloh guvoh boshqa viloyatlardan ham olish kerak bitta andijon men o'zi telefonda ham aytganman bitta andijon bo'lsa eda gap so'zga qolib ketamiz deganman u yuz foiz chiqadi bu narsa deganimda de bular sizlar aralashmanglar degan bo'ldi undan keyin bu, bu yerda andijonni umuman ayblash noto'g'ri masalan biz bordik o'zimizni ishimizni qildik raz ularga yoqdikmi lekin to'g'ri buni ham gapi noto'g'riemas lekin savol sizga emas rahbarlarga bo'ldi to'g'ri sizga emas ki... lekin man haqiqatdan hmm. andijon fan klubini biz ham ichida yurdik ishladik ko'rdim respekt o'zi o'zini oqladi prosta <laughs> bu gap sizlarga emas nodir akamga emas bu umumiy savol yo siz mana sizni ikki yuzta fank klubingizga ellikta boshqa viloyatdan qo'shilsa buzilib qo'yarmidi hech qanaqa buzilmardi man shuni aytyapman ho'p endi bo'ldi buni finalga qaytamiz juda o'zi bir anchadan beri <laughs> gaplashib olishinglar kerak ekanda o'zi bir yig'ilib qolgan ekan yo o'zi ham bu gapni lekin manaqa nimada endi gapiryapti yo'q man sizga emas bu yo'q o'zi gapirgan ham manaqa manaqa degan telefonda ham aytganda men aytganman javobimni xuddi shunaqa deb gapirganman muzaffar aytilgan samarqandni ham qizilqumni ham oshnamiz mana qizilqumdagi buni ham hammasini bu yerda bitta gapda provokatsiya qilib andijonni alohida chiqarib qo'yish noto'g'ri bitta andijon fan klub alohida bo'lib qoldi deyapti nima qilib nimaga qxdga kelmadinglar deyapti yo'q qxdga Virgin... kelingan bu ikkita keldi deyapti gunohkor bo'lib qolasan man ikkita ko'rdim boshstadi o ana lekin man ikkita ko'rdim mana mendayda hammasi bir xil formada kelmaganda bir xil formada kelmagan o'tirishgan bizni bolalar shunaqaki o'xshasa sinxron zo'r baqiradida anaqa manaqa shaltay baltay bo'lsa ros videolarni tashlagan men o'zim ham qo'ydim bizni bolalar video tashladi men o'zim ham e, zo'r bolalar gap yo'q deb turib o'zim ham qo'ydim men anaqaga telegram kanaliga qo'ydim maladez zo'r o'zbekiston fan klubi deb qo'ydim shu bishkekka ketilayotganda nima qilamiz biz nimadan keldik paralimpiadadan keldik ertasiga bular avtobus so'ragan bitta avtobus qilib berdimi ha bitta avtobus qilib bergan andijondan bormi desam andijondan yo'q ekan dedi chiqishmadim aloqaga desam hech kim chiqmadi dedi ha bo'pti dedi yok, yok. Maske, kılıp, men sizga telefon qilib olmadim men yo'q paralimpiada dedim men yo keldim keld yo' keyin keldim ertasiga ketdinglar sizlar man rosa telefon qildim o'sha kelganinglarda telefon qildim sizga lekin tusholmadim bu video faqat biznes egalari uchun reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi u holda sportsuzga reklama bering biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz biz shu paytgacha Cherry, tbc infin bank korzinka bilayne uzum Technomart, setanta sports BNB, zamin qurilish eppe adrenalin rash mavere plastics sinkrod cokant hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz sport su sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda o'ttiz besh milliondan ortiq prosmotr qilingan bu deyarli o'zbekiston aholisiga ge teng degani qolaversa sport su saytida chiqqan ma'lumotlar foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq shuningdek bizni qo'shni qozog'iston qirg'iz respublikasi tojikiston rossiya amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa quyidagi raqamlarga murojaat qiling dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud tushunarli bo'ldi milliy terma jamoa mavzusiga o'tib ketib qolyapmiz ufa man so'rardimcmo ha o'sha hozir o'zi shunaqa mavzularimiz ko'p ho'p andijonda bundan uch to'rt yil avval juda ko'p ichki nizolar bo'ldi bundan uch to'rt yil avvaldan olsak so'nggi yillarda biroz stabillashgan bo'lishi mumkin murabbiyni ketishi qolishi va bunda fan klubni ta'sir doirasi har xil mish mish bo'ldi andijon ham navbahordan qolishmaydi o'zi bunaqa narsa bo'yicha vodiyda o'zi bor vodiy o'zi qiziqqan xalq haqiqatdan ham lekin so'nggi yillarda shu balansni ushlab oldinglar bu nima bilan bog'liq bu jamoa haqida faqat fan klub emas bur andijon jamoasini stabillashgani ya'ni boshqaruv sistemasini bunday olib qaraganda komandamizda oldin bosh homiy to'g'risini aytaman men shuni xohlardim o'zi pul bergan odam masalan viloyat baribirpul viloyatni rahbari rahbar lekin klubni homiysi boshqa odamni qo'yib qo'ysa masalan boshqa boshqa odamlar qo'yilsa u narsalar pullar qayergadir ketib qoladi yo'q bo'lib qoladi bir stabil narsa yo'q xohlagan o'yinchisini oladi keyin yana bir yildan keyin yana qarzga chiqadi komanda yana qarz bo'laveradi bizda hech anaqa bo'lmadi oxirgi paytda biz ham hokimni oldiga borvardik shuhrat aka iltimos yordam bering bu komandaga desak juda ko'p yordamlar berdi shuhrat aka umuman qo'ldan kelganicha qildi baribir shuhrat aka endi viloyat rahbari xohlasa xohlamasa yordam berdi anaqani komandamizni o'ta bunday olib qaraganda yaxshi ko'rdi hamda и tushib ketib polvrdik yana pro proliiga tushib ketamiz yana chiqamiz u narsa pol juratbek kaga oldi to'g'rimi to'g'ri gapda tushamiz tan olish jama chiqadi tushadi chiqadi tushadi shunaqa bo'ldikda lekin komandani mo'lishdan hech ham tark etib qo'lgani yo'qda shunda ham давай давай balet qilamiz qo'llaymiz hokimni oldiga borsak ham rahmat deydi kerak bo'lsa prezidentimizga ham murojaatlar qilganmiz bannerlar yozib olib yordam bering komandamiz manaqa botqoqqa yaqinda chachilib ketadi bizni bir muxlislarni boradigan joyi yo'qda bundaq qilasiz bitta teatr yoki kino yoki boshqa bir zavq shavq oladigan narsa futbolda <laughs> futbolni mazza qilasizda bu futbol bu boshqa narsa shuniga iltimos qilganimizdan ge, keyin shuhrat qo'shoqboyevich jur'atbekni chaqirdi juratbek keldida komandani uch yildan keyin ko'rasizlar dedi baribir juratbek ham keldida komandani kim trenerda trenerni ulomxo'jayev otabek keldi u ham nima qilib sehrli so'zlarni aytib yolg'on gapirib u qilib bu qilib pulini oldida ketdi ai rolia tushdikda bunday olib qaraganda lekin juratbek yuragidan ishladi yuragidan yondoshdi kerak bo'lsa hozir ham yordam beryapti bu bola fan klubga ham yordam beradi klubga ham yordam beradi munday olib qaraganda mana shu bola hozir buloq boshida o'zbekiston e, bo'yicha şey, nomer один bahza qurilyapti ko'rasiz andijonga borganingizda men sizni olib boraman nasib Nasip, u, u boshlangan paytida man bir borgandim bizni komanda bilan endi boshlangan paytida buloq boshida shunaqa yonidan suv o'tadi shunaqa dahshat joy shunaqa ob havo zo'r maydonlar shunaqa narsalar qurilyapti o'zi komanda ashadida yashaydio umuman bo'ldi sizni tushundim yaqinda bir joyda bobur aka bilan suhbat paytida bir narsa aytib qoldilar bobur aka va man u yerda avval unga qo'shilmagandim keyin haqiqatdan o'ylab ko'rsam balki rostdan shunaqadir bu savol ikkalalia namanganda futbolni ko'proq yaxshi ko'rishadimi yoki navbahornimi ya'ni navbahor futboldan baland turadimi xuddi e, shu savol sizga ham andijonda futbolni yaxshi ko'rishadimi yoki andijon futbol klubini undan ko'proq yaxshi ko'rishadimi kim birinchi tayyor bo'lsa javob berad andijon xalqi oddiy misol elganda bu yil juda ko'pchiligi futbolni yaxshi ko'rib mana birinchi davrda o'ta ham yaxshi ko'rishdi ko'proq orqaia muxlislarni yaxshi ko'rishadi o'zi muxlis lekin muxlis fan klublarni yaxshi ko'rib keradiganlar ko'proq ya'ni atmosferaga atmosferaga mazza qilishadi mana shu savollarga man qo'shilaman biz endi ochiq anaqa qilish niyatim yo'q man juda ko'p ta'kidlaganmanda klubdagilarga ham boshqasiga ham muxlisi muxlis chaqiradida futbolda yaxshi jumla yaxshi eslab qolish kerak chunki biz oldingi qilgan atmosferalarimizdan man esimda ikki ming yigirma ikki ming yigirma birda juda ko'p muxlislar bular aytgan gap anaqani ko'rgani tishardi stadiondagi muxlislarni shovqinni futbol qiziqmaydi o'zi atmosferani ko'rgan atmosferani ko'rgani qiziqardi hozir bizda mana e, shu narsaga to'g'risini aytish kerak uncha e'tibor sal pastroq oldinga qaraganda yani pastlik qilyapti e, siz savolingizga keladigan bo'lsak bizda yuz foiz e, man aytolaman navbahor deb keladi chunki juda ko'p stadiondagi futbolga umuman qiziqmaydigan odamlar tushadi misol uchun o'ndan ikkitasi shunaqa bo'ladi futbol qiziqmaydi lekin navbahor desa tushadi nechinchi o'rindaligini ham bilmaydi даже qanaqa o'yin bo'lyapti rеzзultati nima bo'lyapti unaqalar ko'p futbolga qiziqqan odam само собой nabahorni ham yaxshi ko'radi Şimdi final haqida gaplashamiz beshinchi oktyabr kuni o'zbekiston super ligasi e, musobaqalari davom etayotgan paytda o'zbekiston kubogi final bahsi bo'lib o'tadi va bunda farg'onada andijon va navbahor to'qnashi keladi ho'p o'yindan nimalar kutyapsizlar man o'yindan ochig'i e, o'yin kutyapman to'g'risi zerikarli futbol bo'ladi lekin stadiondagi atmosfera muxlislarni zeriktirmasa kerak man to'g'risi nodir akamni hurmat qilaman lekin ochiq gapiraman andijonda bittayu bitta shans bor alos konta т a urib ketishi mumkin shundan qo'rqyapman o'yinni pozitsion futbol bo'yicha manimcha bermasak kerak biz т lekin ikkita kraydagi o'yinchilari haqiqatdan abdumanopov farhod sohibjonov shu ikkitasidan ozgina anaqa qilib turibman lekin bitta narsani aytmoqchiman navbahor komandasi kuchli men tan olaman jamoada eng bilasizlar eng arzoni nechi pulligini ham bilaman eng qimmat o'yinchisini ham bilamanda ashua masalan ma'lumot o'nda aytib ketaylik super liganig eng qimmat futbolchisi hozir narbahorda harakat qiladi bor hamrabek hamrabekov sayfiyev bor iskanderov bor a ham o'ta qimmat o'yinchilar mana защитник a qimmatda halii nday olib qaraganda komanda hamma tomonlama joykech mana bular nima bor anaqasi bor lekin biza andijonda manaqa дружныйлик o'ta kuchli jamoada keyin hamikovni men bir narsasini bilaman to'g'risini aytaman bu narsa chiqsa ham mayli hamikov, ha, hamikov bitta o'yinga zo'r endi buni nimasi sir uni bitta o'yinlik bo'lsa ko'rasiz xudo uh xohlasa -huh. bitta o'yin bo'ladi hligi masalan chempionatda mana mana o'yin bugun o'ynaymiz keyingi o'yin unga anaqa bo'lib ketadi u haligi qandaydir borda unda mana o'yinga mana ko'rasiz andijonda haligi chempionatda o'yin borku u bo'lmaydi qarab turasiz boshqacha o'ynaydi to'g'ri oldin andijon komandasi qanaqa bo'lgan taqdirda ham derbida bosa bos ura sola sol bo'lgan andijon komandamiz umuman dubl tushsa ham asosiy tarkibi bilan zo'r o'ynagan chunki o'zi уже komandada nima bo'ladi настрой натрой bo'ladi men uchun zo'r o'yin bo'ladi nabo muxlislari andijonni muxlislari u yog'dan qo'llab komanda komandaei haligi kontrataka deyapti u deyapti bu deyapti to'g'ri bizni komandamiz juda xushyorlik bilan o'ynadi mana shu ikkita kray juda tez chiqadi hushyoqlik bilan o'ynaydi hozir endi hamma yoqda aytib qo'ysam bo'lmaydi siz murabbiylar shtabida ham yuribsizmi deyman yarim stada yo'q men bu hamikovni хомяковnia bilamanda men buni hatto buni kimligini aytmayman navbahorda ishlaydigan odam ham aytgan buni sizlarni murabbiyinglar kuchli unda samel bab ishlardi klubda ya'ni hamikovga yuqori baho bergan ha biza babayandan hamakov kuchli degan bitta o'yinda bu ikkita uchta taktika ham qilib yuboradigan trener bu deb turib aytgan mana o'zi ham aytyaptiku masalan hamko e, babayanda bitta urib olsa bo'ldi orqaga u yoq bu yoq men deyaptiyu olib qaraganda men o'zi olib qaraganda babayanni hurmat qilaman lekin inson sifatida juda zo'r yaxshi inson va endi murabbiylik tomonidan endi o'zlari biladi biz bilan ishlamagan endi сборныйдa ko'rganmiz o'zi gaplashsangiz ham shunaqa zo'r odam muomalasi boshqa taraflama inson sifatda juda a sazovor inson lekin hamikovni xudo xohlasa qanaqaligini inshaalloh finalda ko'ramiz hmm. ho'p endi yana ikaaarga savol o'z jamoanglarni finalda g'alaba qozonishga imkoniyat yaratuvchi uchta ustunlik tomonini sanab beringlar <laughs> birinhia birinchi o'rinda bizda yo'qotadigan boshqa hech narsamiz qolgani yo'q ya'ni oh, oh, oh. finaldan boshqa futbolistlar juda yaxshi bilib turibdi o'sha hamrobekov ham agar bu finalni biz boy bersak bularni hatto сборный transfer narxi tushadi keyingi yilgi oyligi tushadi hech narsa yutmagan futbolistna qaysi bir top klub katta oylik to'lab o'ynatadi misol uchun bu birinchisi оbяzatelnо o'zini karyerasi uchun ham bu 'yini yutish kerak yutmasa сборныйda to'rtta beshta bola darmga kelgan deb qoladi navbuxoroa ikkinchi o'rinda baribir jamoani nodir akamni hurmat qilib andijonn hurmat qilgan holatda aytaman potensial bizniki kuchliroq futbolistlarimiz o'zini <türüyor> o'yinini qilsa bo'ldi yetadi unga ortiqcha bosim и eng asosiysi navbuxoro o'yinchilari ko'pni ko'rgan ya'ni man aytmoqchi сборный ko'rgan kuchlio tajribaliroq mandaraj ko'proq andijonda bo'ladi deb o'ylayman bu o'yinda sizni versiyangiz bo'yicha uchta ustunlik nima bo'ladi mandaraj ya'ni hayajon hayajon andijon tarafda bo'ladi deb o'ylayman bularni tajribasidan kelib chiqib bizni futbolistlar lekin juda judayam tosh bosadigan argumentlar berdilar sizdan ham shunaqa argumentlar kutamiz bizda birinchida olib qaraganda muxlislar o'zlariga ham xudo xohlasa ularga ham aytganmiz futbolistlarimiz shunaqa bo'lishi kerakki katta bo'lib futbolistlarini tashlab turib futbolchiligini tashlagandan keyin ham farzandlari nevaralari opa dada yoki dada nima yutgansiz siz shuncha andijonda o'ynab nima yutgansiz desa qanaqa qilib yu mana bitta shansda bu man kubokni yutganman deyish kerakda klub tarixidagi birinchi sovrinni birinchi sovrinni bu hozir futbolistlarimiz shunaqaki o'zini narxini o'zlari ko'tarib oladi shunaqa o'zini narxini o'zlari ko'taradi inshaalloh e, bu narsani o'ziga ham aytganmiz futbolistlarda bundan keyin aytamiz bu narsani hozir ham aytyapman men futbolistlarimiz o'zi hammasida hammasi o boshidan oxirigaa men ishlagan paytimda andijon shunaqa <laughs> bo'lgan yutgan ularni hozir katta bosim anaqasi umuman bunday olib qaraganda yo'q katta bosim yo'q bolalar o'zlari ham komandamizda ahillik o'ta kuchli shunaqa kulib yurishadi anaqasimiz o'ta kuchli shuning uchun men jamoamizga ishonaman yana qayta qayta aytaman to'g'ri kuchli tarkibda tarki day libqarganda lekin bizni komandamiz qarab boy boyavermasligini biz ham bilamiz boyermadi boy bo'ladi lekin bu hop inshaalloh yaxshi bo'ladi avvalo yaxshi o'yin bo'lsin tugaganda ikki tomon ham bir biriga besh olib rozi bo'lib ketsa biz xursand endi lekin har qanday boshlangan hikoyani baribir bir kun yakuni bor finalda ikkita g'olib bo'lmaydi finalda mag'lubiyatni qanaqa qabul qiladi ikkita tomon muxlislari sizlarni fikringlar g'alaba haqida gaplashdik ikkalanglarga ham kim birinchi boshlasa namanganda buni ko'tarishmaydi agar xudo no, ko'rsatmasa yutqazsa уже muxlislar chegaraga yetib keldida hozir gapirishdan bir huk tortganinizda juda mangacha yetib keldi ahvol shu darajadaki futbolistlarimiz eshitsa balki o'yindan keyin chiqar bu yo'q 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 yo, bu o'yindan oldin chiqar <laughs> finalni <laughs> finalni <laughs> <finaline>, o'zi <laughs> uzun... kerak bo'lsa bu o'yin bu futbolistlarni hayotidagi eng muhim o'yin bo'lishi kerak chunki navbahor muxlislar endi bizda gruppalar bor biz ushlab turibmiz hozir bo'layotgan рezultatlardan qilinayotgan xarajatga nisbatan jamoani e, o'rni uch e, yildan beri faqat chempion bo'lamiz boshqa yo'q yo'q kubok yo'q ma sovrinim bor man sizga aniq ayta olaman agar biz kubok olmasak juda qattiq e, muxlislar bilan o'rtasida shov e, shuvli ishlar bo'ladi klub va muxlislar o'rtasida e, chunki muxlislarni уже paymonasi to'li bo'ldi buni futbolistlar eshitishi kerak kerak bo'lsa e, bu o'yinda yutqazmaylik agar mabodo xudo ko'rsatsa ko'rsatmasa yutqazsak farg'ona qolaversin futbolistlar maslahatim namangan kelmasin chunki shu hmm. darajaga yetib kelib bo'lindi uje o'sha sug'diona bilan o'yinda ham ko'zda yosh lekin qo'lda qarsak bilan kuzatib qo'ydik nimaga final uchun chunki bizni jamoa uchu nolga yutqazadigan yani jamoa emas siz to'g'ri final ostonasidagi hamma motivatsiya finalga qaratilgan deyilishi mumkin lekin hozirgi sostav bo'yicha tarkib bo'yicha navbahor yarim kuchi bilan yutsa bo'ladigan jamoa sudiyoni sugdiyoni hurmat saqlagan holatda aytyapman futbolistlarni уровень kelib chiqib aytyapman bu uch nol hisob aytyapman juda qiyin holatda man o'sha kuzatdim muxlislarni bir nechtasini o'zimiz hampayi boshqa qildik lekin ko'zida faqat o'sha finalnidan keyingi holat turibdi man o'ylaymanki oson bo'lmaydi agar bu o'yinda yutmasak o'shaning uchun futbolistlani bittay bitta yo'li bu o'yinda yutish kerak biz uchun keyin kechiriladi hamma narsa hatto futbolistlar bizni eng prinsipial raqibimiz paxtakor andijon bu o'yinni yutib nefi paxtakorga besh nolga yutqazsang ham mayli deganlar bor gapni ochig'i lekin kubok kerak bizga o'shaning uchun boshqa yo'l yo'q faqat g'alaba andijonda nima gap birinchi marta chiqyapmiz hmm. bu narsani hamma sezib turibdi lekin biz finalga chiqqani ham o'zi juda ham katta zo'r narsa bu narsa hayotda endi qachon keladi buni hech kim bilmaydi bunaqangi hozir hamma jamoa qo'shayotgan paytda qiyin manimcha nodir aka uzr gapingizni bo'li agar mana shu tempda muxlisi davom ettirsanglar sizlarga katta homiy ham keladi o'z o'zidan rahmat uka oltmish yillik oltmish yillik to'yiga oltmish yillik to'yiga men umid qilaman futbolistlarimizdan ham hammasiga iltimos qilganmiz o'zi ham hamma o'zlari ham bilib turibdi ona to'y onaga to'y to'y qilib beradi degan umiddamiz o'zlari ham bunib yo'q ya buni eshitdik yutqisa nima bo'ladi yutqizsa bundoy olib qaraganda komandada ko'pchilik xafa bo'ladi lekin agar e, o'ynab jang bo'lib ko'radiku hamma masalan borini berdi borini berdi deb turib u o'yin boshqa haligi gumon bo'ladiyu haligi gumonli avvalo iymondan haydaydi haligi m sotdi man o'ynamadi masalan <laughs> agar ana shunaqa narsa bo'ladigan bo'lsa buni balashiklar kechirmaydi umuman bizda andijonda yani, bu narsani menimcha xudo xohlasa komandamiz yaxshi o'ynaydi hech qanaqa yutqizishni men o'ylamayapman yo'q yo'q to'tao savol bular ham yutqizishni o'ylaydi bitta narsani ben... tushuningda bularda andijonda bosim kamroq xafa bo'lmang nodir aka andijon yutqasa ham o'zini boshidan yuqoriga sakrab bo'ldi finalga chiqdi <laughs> istaymizmi yo'qmi agar bular haqiqatdan jang qilib yutqaishsa man ishonchim komil muxlislar qarsak chalib kuzatadi stadionda <laughs> lekin sizlar unaqa lekin bizda bo'y berib yutqazishga ham haqqi yo'q chunki muxlislar hozir shunaqa narsa bo'ldi shunaqaytyaptibo'ldi shunaqa o'zimizni grупpa bor muxlislar o'zlari shunaqa aytyapti har bitta futbolistga o'n milliondan pul o'zimiz bолешиar yig'amiz deyapmiz mani masalan hokim beradigan summa j Cm. jmni uh, beradigan summasidan tashqari mulislar ham mana shu o'yinni yutish uchun ves andijon yaqinda vodiy bozorga ham qo'ysak kerak bu narsani <laughs> hamma uh, pul tashlaydigan qilib turib pul nechi pul tushadi komandaga olib borib mana shui bizga komandani narbahorni yut degan anaqa bor xudo uh, xohlasa biz uchinchi kuni inshaalloh bu narsa chiqadi ham futbolistlar uchinchi kuni ketadi farg'onaga biz ochiq oydin aytaveraman men yashiradigan narsam yo'q hech nima futbolkalar qilayotganimizna ham hamma yoqda men ochiq oydin aytaman yashirib min chapdan chunki u narsa menda bor narsa hech nima cho'chidigan joyim ham yo'q chunki buni hamma sezyapti andijon qilishini ham biladi u narsalarni nechi mingta боленик bo'lsa ashuncha hammasida qizil futbolka bo'ladi lekin o'sha kuni dahshatli atmosfera bo'lishi xudo xohlasa ko'm ko'k bo'ladi Mm. yuz foiz shu narsalarni qildiryapmiz inshaalloh futbolistlarga болеau pul beradi pul pull, yig'ib inshaalloh qo'llariga bizdan ham premiya bo'ladi opa bunaqasi o'zbek futbol tarixida bo'lmagan lekin like. albatta bu narsani xudo e, xohlasa buni endi yaqinda chiqaramiz vodiy de bozoridagi bolalar ham ham hammasi bilan gaplashilgan mana shu blogerlar ham agar nima qilib bo'lsa shunday beramiz kartaga ta'sir tushsa hamma давай bolalarga ber deb anaqa qiladigan bo'lsa сразу pullarni yig'ib biziki deb nechi masalan yigirmata uh, futbolist bo'lsa ikki yuz million yoki yigirma beshta bo'lsa ikki yuz ellik million balelshiklar yig'ib olib kelib beramiz mana bu bizdan deb endi uh, bizga yutsa bo'ldi endi bu nodir so, <laughs> akamga savol javob berib qo'ya qolaman bo'yidan yig'ishadimi qo'pol <laughs> qilib aytganda yo' uh, mahalladan yig'ishadimi farqi yo'q chunki navbahor o'sha uh, o'n million plus o'n ixdan ko'ra ko'proq hmm, taklif bile. taklif qilgan juda katta summa agar bolalar manimcha ko'zida olov bilan o'ynaydigan so'mmi ho'p lekin demak sizni gaplaringizdan man shuni tushundimki finalni o'zi andijonga o'zi katta bayram bo' bo'ldi yog'iga jang berib o'ynasayu lekin yutqazadigan yo'q yutish kerak to'xtan endi bu narsa xolasanghlasa bular ham yutizishi mumkin sislar ham ui ham mumkin va bu tomon hozir mana bu diskussiani bitta sharti borda bu tomon o'yin qoidasidan chiqmasdan turib buni ham xohlamaydi aytishni yutqizisa bunaqa bo'ladi deyish tayyor kerakda hamma yoqqa bu ham ho'p sizda qanaqa reaksiya qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz abdujam muhlisar tomonidan endi reaksiya beradiganlar bo'ladi masalan men xafa bo'laman dunyoga bir marta kelding oltmish yillik to'y to'yonaga nimaga yutmading deb turib xafa bo'lamiz to'qson minutdan keyin misolda yoki Işte, yoki penaltilar bo'lar mojet balki bu balki bu bilib bo'lmaydi shuning uchun aytyapman ha. albatta hamma xafa bo'ladi baribir buar ham xafa bo'ladi bizda yeah. andijonda mana muxlislar bor to'g'risini aytaman xona qaynoq juda ko'p futbolga boradigan insonlarni ko'rsangiz hamma so'rayapti mmachisi bormi boksori bormi tekvandisi bormi tennischisi bormi ularni ko'rmagan hamma bilet bilet qachon chiqadi sizlar futbol qiqmaysizlarmi молещийlar borsin nima qilasizlar sezlar yo'q biz ham boramiz o'sha kunga hamma boradida yutishini hamma olyapti eng asosiysi xalq kutyapti buni xalq andijon xalqi kutyapti inshoalloh men yutizishni o'ylaganim yo'q endi haligi siz yutishga ham nima bo'ladi deyapsizu yo'q bu savolga javob bermasangiz bo'lmaydi bu savol bu yo'q siz u anaqa nima deda u uslub o'tmaydi bu yerda man bu tomon o'yin qoidasini o'zgartirmay javob berdi siz ham javob berishingiz kerak demak kardinal o'zgarish bo'lmaydi murabbiy almashmaydi yutqizsa yo'q almashtirmaymiz nimaga desangiz xohlasngiz xohlamasangiz murabbiyni yilni oxiriga olib berish kerak ot ka chuvda almashtirib bo'lmaydi bo'ldi bo'ldi man shuni tushunishim bo'yicha bu yerda navbahordan andijondan ko'ra navbahorniki juda qaltis ekan vaziyat qaltis juda qalti shunifs tuhunishi kerak b hop ketdik endi finalni ssenariysini aytib berasizlar taxminan buni bunaqa bo'ladi bu bu gol uradi bunaqa hisob qayt etiradi bunaqa bo'ladi ikkalinglarni bersanglar finalda birinchi bo'lib o'ylayman unaqa katta hisob bo'lmaydi bu final mani shaxsiy hisobim a shaxsiy ikki nlikkiyu nol birinchi taymda bitta ikkinchi taymdaikk kim uradi gollarni gollarni toma ursa kerak penaltidan bitta penalti tepamiz ikkinchisi o'ylayman sudyalar bilan ham gaplash yo' o' yo'q sudyalar bilan sizlar gaplashasizlar odin ahamedov yordam berami bitta gap gapiriyg aka bizga desa sudiya gol urmaydi yutsak bo'ldi vo bu joylarini chiqaraman aytib qo'yin shu bilan mazza qilsanglar bo'ldi chiqaravering mayli bu hazil albatta ikkinchi golni o'ylaymanki o'sha iskandero ursa kerak ikkiyu nol asosiy vaqtni o'zida penaltiha iskandero tepami yo'q yo' toma tepa toma tepa sizaversangiz namangan ikkiyu nolga yutib bo'ldi o'zini versiyasida ikkiyu birga yutamiz andijon nimani kim kim murod andijondan gol bilan xudo xohlasa gapiramiz xudo xohlasa inshaalloh bittasini sohibjonov soladi bitta sardoshi bizni oldimizga kelishi kerak qanaqa bo'lsa ham ur ursa bo'ldi ikkinchisini bubanya gola kalla bilan soladi klassika navbahordan keyib gol uradi navbahordan ana shu penaltidan uradi deyaptiku penalti yaxshi yaxshi vodiyliklar bilan baribir bunaqa suhbatda non yo'qda respublikamizni hech qaysi joyidagi odamlar yo'q vodiylik akalar bilan suhbatda hech kimga non yo'q yaxshi yaxshi atrof xo'p xorijdan kelayotgan hakam masalasida fikringlar qanaqa saudiya arabistonidan bo'ladi hakam va bu juda judayam statusli hakam ekanligi aytilyapti va adashmasam uzfq ham aynan shu hakamni olib kelish uchun yuz ming dollardan ko'p pul ishlatdi mana shu final uchun fikringlar bunday olib qaraganda juda xursand bo'ldim chunki nima desangiz ertaga biz yutib qo'ysak sudya bilan yutdi andijon shuning uchun chet eldan kelgani juda bular ko'proq sudyaga osiladi to'g'risini aytaman nabahor ko'proq sudyaga osiladi sudyani a shunin uchun zo'r <laughs> bo'ldiki u yoqdan <laughs> olib kelgani ertaga tantashni qo'yadimi yoki boshqasini qo'yadimi masalan ha bunday olib qaraganda bu xohlasgiz xohlamasangiz masalan onday olib qaraganda odil ahmedov namanganlikda bizni andijondako'pch ko'pchilik ko'pchilik aytadi yonbosadi navbahorga u yoq bu yoq hozir ham borda unaqa gap to'g'ri andijon umuman anaqa kanallarida yo' yonbosadi yo' endi yo'q mayli masalan ko'pincha andijonchi nimaga ko'proq pro ligaga tushadi aytaymi andijon halol o'ynaydida sudiyaga ham chiqmaydi unga ham chiqmaydi halol o'ynagani uchun pro ligaga tushamizda biz masalan penaltilarni xoramdan yutgandan ko'ra nodir aka man o'ylayman ikki ming yigirmanchi ikki ming o'n to'qqizinchi yilgacha bizi futbolda halol futbol bo'lmagan chempionatda oldin bilmayman keyingisi man uch plus uch bosib ketgan paytlarni gapirmay bu yog'dan gapiring aka akalar bu podkast chiqishi kerak unaqa gaplar kerak emas bu bu finalga atalgan to'g'ri nimauch plus uch qada yo'q baribir varlar bo'lgani qolgan narsa bo'lgani juda yaxshi bo'ldi baribir nima bo'lgan nima bo'lgan taqdirda ham oldingi hozir hakamlarga e'tiroz bo'lmasa kerak ho'p sizni versangiz nabahorhaamlarga etiroz bo'lmaydi manimcha xorijiy hakam masalasida juda zo'r bo'ldi qo'llab quvvatlasan bu chunki istaymizmi yo'qmi bu o'yinda hakam andijon ham navbahor ham so'kmaydi chunki aytganlaridek chet ellik ushi birinhidan saudiya tilini tushunmaydi zarab tilini ular ham bizni tushunmaydi endi halollik masalan hamma halollikni nima qiladi baribir xohlasangiz xohlamasangiz masalan o'zbek sudiyani qo'shib qo'ysa qo'yib qo'ysa naorni muxlislari ham so'kadi misol hinday qilsa andijonni mulislari ham so'kadi o'zbekchalab so'kinsangiz ularga yetib boradi ha bu saudiyada nima deyayotganingizni bilmaysiza ud masalanu tushunmayapti nima deyapti bo'ldi bo'ldi u maqtayapti mani u maqtashyapti deydi shuning uchun yaxshi bo'ldi komissarlardan nima deyishyapti desa sizni duo qilishyapti otangizni eslashyapti duo endi to'xtang bu yaqiyo xo'jam bir savol berishi mumkin dedilar masalalar. ulardan so'radilar taxminiy hisobingiz nechchi dedilar mandan sizni taxminingiz hisobingiz hisobingiznechi yo'q qochish yo'q man farg'onaga borishim kerak finalga yo'q finaldan tta narsa endi ochiqcha suhbat dedingiz endi berkinish yo'q mana bular aytdilar taxminiy hisob y to'g'risini aytavering masalan men xafa bo'lmayman yo'q mana bitta narsa borda bu haqida biz xayrl hamid ustoz bugun qaytib keladilar beysid akam uchalamiz padkast olmoqchimiz va balki balki bu podkast undan oldin chiqari o'shanda baribir fikr bildirmoqchi edik yo'q hozir berasiz man hozir to'g'ri aytdingiz o'yin qoidasini buzish noto'g'ri man o'ylayman agar o'yin asosiy vaqtda tugaydigan bo'lsa bu katta ehtimol bilan navbahorni g'alabasi bo'ladi ya'ni navbahor utadi bu uchrashuvda agar ekstra bo'limga o'tib ketadigan bo'lsa andijonni g'alabasi bilan tugaydi o'yin bu penalti bo'lishi mumkin ekstra urlgan gol bo'lishi mumkin man aytmoqchi bo'lganim navbahorni ustunlik tomoni judayam to'g'ri aytdingiz ijrochilar mahorati buni hech kim olib olmaydi mirzaloh qosimovni bir zo'r gapi bor edi klassni yillar tortib ololmaydi klass bor haqiqatdau gap so'z yo'q haqiqatdan ham top futbolchilar bor lekin bu top futbolchilar juda yam og'ir mavsumna o'tkazdi terma jamoa super liga kubok uchta frontda o'ynab keldi bular judayam jismonan toliqqan bu jamoani bir yuz yigirma daqiqa o'ynaydigan kuchi yo'q bu fakt asosiy o'yinchilari ham zo'rg'a yetib kelyapti mm -hmm. e, o'zi yoshlarda masalan mm -hmm. mana masalan quvontirayotgan o'sha tojiddinov deysizmi abdulhayev deysizmi eminovmi yoki jo'raboyevmi man bu yigitlarda potensial ko'ryapman navbahorni kelajagini ko'ryapman bu bolalarni ko'zidagi olov ishtiyoqda to'g'ri qaydadir kuch yetmayotgandir klass tortmayotgandir lekin kelajak lekin bu ishtiyoqda man shuni hurmat qilaman futbolda masalan siz zo'r o'ynashingiz mumkin terma jamoaga kelib turib lekin klubga borib o'zingizni tepadan olib joningizni kuydirmay barbalaga kirmasangiz siz klub uchun bir tiyinsiz man shunaqa deb o'ylayman ishtiyoq haqiqatdan mana yoshlarda bor lekin bu yoshlarda tajriba biroz kamroq Uh, andijonni and nima uchun ekstra bo'limga o'tsa imkoniyatlari oshishini aytyapman chunki navbahor baribir baribir bu samil babyan davridagi navbahor bo'lganda oxirigacha ushlab turardi ehtiyotkorlik lushan man ko'rdim ehtiyotkor futbol o'ynashni bilmas ekan <türün> shunaqa to'g'ri u unaqa ehtiyotga yoki natijaga o'ynashni bilmas ekan bu bunyodkor bilan o'yinda ko'rinib qoldi umuman ikkinchi zonada navbahor zo'r pressing qilyapti oldinga uh, chiqib o'ynayapti futbolchilar ham uh, yaxshi his qilyapti o'zini lekin tarkib bir yuz yigirma daqiqa bunaqa o'yinga yetmaydi kuchi i yana charchab kelyapti man kanalimda ham yozdimku navbahor sd so uch nol yutqazganda manimcha murabbiylar shtabi ochiqchasiga aytgan jarohatomalaring bo'l muhim emas hi chunki oxirgi jang o'shaning uh, uchun agar navbahor tavakkal qilib asosiy asosiy vaqtni o'zida bosadigan bo'lsa to'qson daqiqada o'yin tugaydigan bo'lsa imkoniyat navbahorda zo'r uni g'alabasi bilan tugaydi lekin agar ehtiyotkorlik qiladigan bo'lsa andijonda bitta <ALLY> narsa borda navbahorda yo'q narsa boya ataylab bu savolni berdim keraklarga namangan uchun navbahor uchun namanganda futbol qulab ketishi mumkin final boy berilsa o'rtaga tikilgan narsani narxi juda baland andijon akani ko'ryapsizu farqi yo'q yutadimi yutqazadimi oz boshidan aytdia biz chiqib bo'ldik finalga deb andijonda unaqa narsa yo'q bosim kamroq vaqt o'tgani sari asosiy vaqtda masalan agar navbahor yenga olmasa andijonni bosim ham qilib bo'lmaydida ha mana sizlarda boshqacha namanganda boshqacha andijon namangan farq qiladi bir biridan futbolga munosabat jihatdan sizlar masalan mag'lubiyatni nisbatan yengilroq qabul qilib keyin o'ina yutamiz desanglar namanganda unaqa emas namanganda nimga yutmadingl mag'lubiyatdan keyin yetib kelib o' aytmoqchi bo'lganim ekstra bo'limga o'tadigan bo'lsa ruhiy bosim navbahorda chidab bo'lmaydigan darajaga chiqib ketadi man shuni bilaman aziz haydarov aytgandi asabiylashayotgan futbolchini qaror qabul qilishida xatolar soni ko'payadi bu fakt bu futbol qonuni o'shaning uchun ekstra bo'limga o'tganda zaxira o'rindig'i andijonda keng andijon har o'yinda beshta beshta futbol tushira oladi e, futbolchilar ham mehnatdan qochmaydigan yigitlar va ekstra bo'limga o'tsa yo ekstra bo'limda andijon gol uradi yo penalti seriyasida yutib ketsa kerak chunki to'qson daqiqada yengilmaganini o'zi andijonni o'ziga ishonchini oshirib yuboradi a to'qson daqiqada yenga olmagani navbahorni o'z kuchiga ishonchini biroz kamaytiradi o'shaning uchun mani imkoniyatlarim shunaqa asos vaqt tugasa navbahor g'olib bo'ladi o'yin ekstraga o'tsa andijon bu mani taxminim men nima demoqchiman muxlislar bilan futbolistlarni o'rtasida manaqa manaqa kontakt borda shunaqa muxlislar futbolistlarimizni ham yaxshi ko'radi futbolistlar muxlslarni ham yaxshi ko'radida bizda endi uchun hun yaxshi ko'rmasligini men shuning uchun aytyapmanda bular yutkazishga haqqi yo'qda bular biz uchun ham xalq uchun ham o'sha sha fanatlar uchun ham oltmish yillikka to'yxonaga bizga bir bayramga biz ham shu paytdan beri yutkazib kelyapti endi ikki ochko oldi ikkinchi davrada biz ham navbahordan qolishganimiz yo'q biz o'ninchi o'rinda yuribmiz navbahor nechchi yettimi yetti oltishun oltida bunday olib qaraganda shunaqada bizniki masalan bunday olib qaraganda haqqi yo'qda masalan sizlar aka sakkizinchi o'rinda <laughs> tugatsanglar <laughs> birov bir <laughs> og'iz ortiqcha <laughs> gapirmaydi yo'q lekin nabahorda unaqa imkoniyati yo'qda gap nimada ho'p yo'q составni ham qarang shuncha bunday olib qaraganda navbahorni navbahor andijondan uch barobar katta pul sarflaydi maoshga maoshga ham kattada endi bizda eng katta pul oladigan o'yinchimiz besh ming dollar oladi andijonda nabahorda qancha ko'p qirq ming bormi yaqinroq yaqinroq o'ttiz besh ming bor o'ttiz besh ming bor aha ho'p final oldidan siz andijon muxlislariga siz navbahor muxlislariga nimadir aytmoqchi bo'lsangiz imkoniyatinglar bor murojaat qilmoqchi bo'lsanglar siz andijon muxlislariga andijon ultrasga siz navbahor fan klubi namanganlik muxlislarga siz andijonlik muxlislarga final oldidan aytadigan so'zinglaro bu podkastni boshidan ozgina intriga qildi nodir aka yo'q albatta yo'q bu yerda bitta narsa bo gapingizni bo'laman bu yerda muzaffar akamga men rahmat aytaman podkastda masalan man intervyuga juda ko'pchilik keladi niqob taqib o'zidan kimnidir yasab chiqqandan keyin ichini yori ham bunaqa bo'lgundi aytmadim deydiyu undan ko'ra mana mana shunaqangi ochiq suhbat yaxshi nodir akam ham hozir juda judayam chiroyli javoblar berdinlar kerakligiaa man minnatdorchilik bildiraman professionalizm uchun podkastda nima deydi haqiqatdan ham boricha gaplashdik bu baribir odamlarni vaqti ketadia bizni tomosha qilish uchun o'shani vaqtiga biz xiyonat qilmadik bugun ochiq suhbat bo'ldi man ikkalanglarga ham tashakkur bildiraman avvalo buni buni betarbiyali yoki bir intriga deb tushunmanglar bu o'zi aslida shu vodiyda ikkita derbida boshqacha bo'lmaydi ham boshqacha bo'lishi mumkin siz nima deb o'ladiz hozir ikkita qarama qarshi jamoa muxlislari kelib gaplashib o'tirishadi db o'ylavi boshacha bo'lishi ham mumkin emas edi o'i lekin man o'ylagandan ancha bir biringlar bilan hurmatda bo'linglar va man buning uchun sizlarga tashakkur aytaman kim birinchi boshlaydi Uh, aytib o'tganimdek mm -hmm. ancha intriga bo'ldi lekin uh, man andijon fan klubi juda ko'pchilik bilan tanishman uh, birga yashadik uh, samimiy bolalar ko'p fan klublarda eng uh, asosiysi послушный bolalar quloq soladigan bolalar ko'p uh, banodir aka ular uchun avtoritet qoyil uh, e qolganman bu sohada bu anaqada man iltimos qilib qolardim shu nabahor muxlislardan ham andijon muxlislaridan hamdan ham o'yin har qanday rezultat bilan tugasa ham o'yinni oxirida bir birimizni ozgina поддержка qilib qo'ysak navbahor yutadimi andijon yutadimi sabr birinchi o'rinda o'sha o'yin tugaganda hakam qushtaga chalinganda emotsiyalarni o'sha joyga tashlab ketish ya'ni istaymizmi yo'qmi nodir aka biladilar navbahor bilan andijon muxlislari eng ko'p konfliktda boradigan to'g'rimi aka biz juda ko'p bir birimiz bilan telefonlashamiz bu temada mana shu narsani yig'ishtirib oramiz ellik kilometr oltmish kilometrda o'zib bitta viloyat bo'lganmiz oldin andijon viloyatiga qaragan namangan bilsangiz shu hmm. soyuz payt bu derbimi derbini o'yinni ko'rgandan keyin hech qanaqa provokatsiyasiz solomalik bilan uyimizga borishimizni xohlaymiz chunki Uh, bunaqa atmosferani ikkita inson buzib qo'yishi ham mumkin ikkita muxlis provokatsiyaga berilmay to'qson minut kerak bo'lsa bir yuz yigirma minut uh, faqat o'zimizni komandamizni qo'llab quvvatlab raqibga nisbatan hurmat hurmat ya'ni man nodir fan klubi hech qachon oxirgi yillarda uh, raqibni so'kishini eshitmaganman to'g'risi lekin juda ko'p fan klublarda bo'ladi bu narsa so'g'diyoni paxtakor ham kerak bo'lsa lekin andijonda bilasizku bitta noto'g'ri gap bor navbahor haqida aytish ham xohlamayman shunaqa narsalarni eshitmaganman mana shu narsa bo'lib qolsin biz ham harakat qilamiz hech qanaqa provokatsiyasiz o'yinni chiroyli o'tkazishganodirbek aka sizni navbahor muxlislariga aytadigan gaplaringiz bo'lsa marhamat muxlislariga aytaman mana muzaffarni o'zini ham o'zii mana hamidullohnihan muzaffarni o'zim ukamdek yaxshi hurmat qilaman man ta'kidlab o'tmoqchiman mani sheriklarim ham bor hamidullo rasulxon juda katta mehnat qiladi ularni hurmat qilaman mana boshqa bolalar ham bor u yerda namanganda juda ko'p fanatlar bor juda ham hurmat qilaman hozirgada telefon qilib turishadi gaplashib turaman ular bilan aka ukamiz kerak bo'lsa maslahatlar olishadi yoki andijonga kelyapsa bilet milyapti qildirib beramiz u qilamiz bu qilamiz hurmat qiladigan muxlislarimiz juda ko'p bu yerda endi bor baibi haligi provokatorlar unaqagi narsalarga e'tibor bermashimiz kerak bu narsa andijonda ham bor namanganda ham bor shuning uchun aytamiz omad tilaymiz ikko jamoamiz muzaffar aytganday jamoalar muxlislar bir birini jamoasini o'zini jamoasini juda yam qiziqin qo'llab quvvatlashini olayman bu narsa birinchi marta bo'lyapti bu narsa oldinlari men o'ylardim navbahor bilan qandaydir finalda ko'rish mana bu narsa bu tushga o'xshab turibdi hozir menga to'g'risini aytaman tushda bu andijon jamoasi o'zi finalga chiqishi o'zi bunday olib qaragan bo'lib ham navbahor bilan chiqdik bo'lihan farg'onada o'yin farg'onada ssenariy men oldinlari aytardimda hozir hozirjia chetga chiqib turay andijon jamoasi balas qilinglar o'yin final oxirgi oh, o'yin okay, okay. biz ikki achko oldidamiz navbahordan deyman o'zimcha deganmanda de? tasavvur qilyapsiz qilganman u navbahor yutish kerak biza bu kubok emas yutish kerak ну no, o'ylab ko'ringlar to'qsoninchi minutda u paytda endi hakam ravshan ermatov edi misol rashan irmantov shunday o'n bir metr qo'ydiyu navbahor yutib qo'ydi yo'q joyidan qo'yib berdi deyapmizda de. endi tasavvur qiling nima bo'lardi derdim o'zimcha haligi kinoya no qilib lekin bunday olib qaraganda boshqacha nima bo'lad u farg'onada bo'lyapti o'yin hakam saudiyadan kelyapti endi haligi bu narsa salqin o'xshash borda xudo xohlasa aytaman eng asosiysi zo'r o'tsin omad tilayman asosan andijon jamoaga omad tilayman hazillashyapman yanaayo'q <laughs> omad ikki jamoaga ham kuchlisi g'alaba qozonsin bugun e, podkastda ishtirok etganinglar uchun vodiydan iltimosimizni yerda qoldirmay kelganinglar uchun ikkalanglarga ham muzaffar aka nodir aka man rahmat aytaman chiroyli yutsa bo'ldi albatta shunaqa bo'lsinki yutgan tomon tamam, xursand bo'lib ketsin yutqizgan tomon tamam, hech qanaqa armonsizgina gumonsiz to'g'ri buni qabul qilib ketsin kim yutishini ahamiyati yo'q chunki futbol yutib bo'ldi ikkita vodiy jamoasi kubok finaliga chiqqanidan butun butun o'zbekiston hozir shu haqida gapiryapti to'g'ri va man bu bilan ikkala jamoa muxlislarini ham tabriklayman futbol bu hayotimizdagi bir hayotimizni bi go'zallashtiradigan teatrlardan biri bu teatrni eng zo'r chiqishi bo'ladi xudo xohlasa va man umid qilaman yakunda ham xuddi shunaqa xotirjam bir biringlarga omad tilagan holda yakunlab qo'yamiz sportn kuzatishda davom eting keyingi ishtirokchilarimiz kim bo'lishini xohlasangiz kommentariyada kutamiz barchaga rahmat sizlarga alohida rahmat rahmat sizga